Biznes trenerlarga borishimiz kerakmi yo bir faqat shu chuqurga tushib yuraverishimiz kerakmi? Infosegan deb nomlashdi buni. Infosegallar deb aytilayotgan paytda hattoki uni tajribasi bo'lmasa ham, biznesi bo'lmasa ham, qandaydir kopiya qilib turib, o'sha ashulani orqasiga qo'yib turib qotgan bo'lsa ham, TikTokdagi likillayotganlardan ancha yaxshi edi. Va, ya'ni aytilik uni tajribasi yo'qdir, uni hech narsasi yo'qdir, qaysidir kitobni o'qib turib qaysidir ma'lumotni berayotgandir, lekin yomon narsani bermayaptidi. To'g'ri, informatsiya berayotdi. Mayli, o'shalarni nomlaylik, infosegan deb nomlaylik, lekin o'sha ham yaxshi ma'lumotlarni berayotdi. Ya'ni o'sha yomon yo'lda yurayotgan insonlarni tortishga harakat qilayotdi, ya'ni to'g'ri ma'lumotlarda, darajada tajribasi bo'lmaganda ham. Lekin o'sha o'zi intilayotdi, o'sha insonlar o'sha narsada qilayotdi. Endi bilmadim, dalsa qilishadimi yo'qmi, bu ikkinchi darajali narsa, lekin Naryodagi o'sha TikTokdagi qilinayotgan ahmoqona narsadan o'zi asli afzal edi. Hattoki o'sha ma'lumotni o'qib berayotgan bo'lsa ham, yoki gapirib berayotgan bo'lsa ham, yoki birovnikini qilayotgan bo'lsa ham, yosh pakaleniyani kitob o'qishga o'rgatayotdi, ma'lumotlarni to'g'ri berishga o'rgatayotdi. Nima bo'lgan taqdirda ham ma'lumotni o'zi yaxshi bo'yotdi. Ya'ni insonlarni yosh avlodni to'g'ri yo'naltirishga olib kelayotdi. Faqat shu tarafi to'xtab qolmasin degan xulosaga kelib gapirmoqchiman.